Assalomu alaykum. Sizlarning ko'rsatuv intizorlik bilan kutayotgan teletomoshabinlarimiz barchangiz bilan yana bir bora diydor ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Aynan bugun sizlar uchun hamda biz uchun kerakli bo'ladigan har bitta xonadonimizni ko'rkiga ko'rk, chiroyiga chiroy qo'shib turadigan yorug'liklarni ta'minlab beradigan qandillar haqida ko'rsatuv tayyorladik. Demak, bugungi ko'rsatuvimizda qandillarning sifatini va narxini solishtirish uchun do'konlarga ham bordik. Otang bozor, onang bozor degandek, O'rikzor bozoriga ham bordik. Ko'rsatuvimizni kuzating, sizga eng yaxshilarini biz bugun tayyorlab keldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat, yaxshimisiz? Rahmat. Hozirda uyimda ta'mirlash ishlari ketmoqda va o'zimga qandil ko'rgani keldim. Xo'p, bo'ladi. Ismingizni bilsam bo'ladimi? Sadoqat. Sadoqatxon. Keling, choy, kofe, nimadir ichasizmi? Yo'q, rahmat. Sirozi ishgami? Ishga o'tib keta qolaylik. Bo'ldi. Qandillar haqida ma'lumot olmoqchiman. Xo'p, bo'ladi. Xonalaringiz qanaqa stildaligini bilib olaylik oldin. Xonamni rangini agar aytadigan bo'lsam, qanaqa tushuntirsam bo'ladi sizga? Shaftoli rang desam ham bo'ladi. Ushtiroq shaftoli rangi bo'ladi. Shunaqa. Xo'p, bo'ladi. Stilistikasi qanaqa? Neoklassik, klassika. Neoklassik. Unda sizga bu yoq tomonga o'tamiz, banatlarni ko'rsataman. Mana mana shu qatordan u yog'i neoklassik stiliga mos lustralarimizni, qandillarimizni. Qaysi biri bo'lsa hammasi. Men ayta olmayapman, o'zingiz ko'rsatmasangiz donalar. Xonangizni razmerlarini bilasizmi, o'lchamlarini? Adashmasam, 4x4 edi. 4x4. Qarang, xonani o'lchamidan kelib chiqqan holatda lustra tanlashni bir tushuntirib ketaman, boshqa joylik borganingizda ham bilishingiz uchun. 4x4 xonani razmeri bo'lsa, bo'yini eniga qo'shasiz, 8 bo'ladi. Uni 10 ga ko'paytirsangiz, 80 diametrli lustra tanlaysiz xonangizga. Aha. Qandillar razmeri 80 diametr. Ya'ni mana bu yerga qarashingiz mumkin, mana mamlaqa toshli lustralarimiz bor. Razmeri 80 tali mana mamlaqa lustralarimiz. Qarang, agar men tushunishim bo'yicha, katta xonalarga kichkina qandil qo'yib bo'lmaydi. Kichkina xonalarga esa katta qandil qo'yib bo'lmaydi. Xonani bo'g'ib qo'yadi desak ham bo'ladi. Hozir mening xonam kattami, kichkinami? Sizning xonangiz srednik. Aha. Srednik xona, o'rtacha xona. Demak, o'rtacha xonalarga qaysi qandillarni tavsiya qilasiz? Qarang, o'rtacha xonangizga hozir urfda bo'yotgan mana mamlaqa qandillarimiz bor. Bu xonam rangiga tushadimi-kim? Buni har xil rangligilari bor. Biz aka buyoqqa vitrina qilib osganmiz, buni har xil rangda, har xil razmerligilari bor. Qancha yorug' bo'lsa, shuncha yaxshi menga, lekin bitta qandil bilan yorug'likni ta'minlab bo'lmaydi menimcha. Bo'ladi. Bo'ladi, faqat siz mamlaqa lustralar tanlashingiz kerak bo'ladi. Ya'ni LED lampali emas. Lampochkali lustralar tanlasangiz, u sizni xonangizni yoritib berish ehtimoli kuchli bo'ladi. Narxi qanchadan bo'ladi? Narxi har xil, 2 million, 3 milliondan boshlanadi. Bu o'zimizda ishlab chiqarilgan qandillarmi yoki? Yo'q, Xitoydan olib keldim, olib kelinadi. Xitoydan keladi. Keyin bilishim bo'yicha qandillarni ham har xil turlari bor ekan. Ya'ni injiqlari ham bor, xona o'zi tanlaydiganlari ham bor. Ya'ni har bitta xonaga ham tushib ketavermaydi. Juda ham injiq qandillar bor. Shunaqa injiq qandillaringizni ham ko'rsatinglar. Shunaqa. Qarang, sababiki onam injiq qandil tanlab kema deb chiqardilar mana. Shuning uchun. Injiq qandillar bu yoqda mana bitta misol ko'rsatishim mumkin sizga. Klassik uslubdagi qandilimiz. Razmeri juda ham katta. Klassik xonadan boshqa hech qaysi interyerga tushmaydi desam ham bo'ladi. Bu qandilimiz Swarovski tomonidan yaratilgan, Swarovski brendi tomonidan. Qandilimizda o'zgarish jozibasi. Da, xrustallari ko'proq ishlatilgan, xrustal foizlari, shuning uchun shishalarni qarasangiz, o'ziga yarasha jozibador ko'rinishda. Bu tushib ketmaydi bunaqa og'ir qandillar? Yo'q, buni o'zini har qotirib otganda, ustunib qotganda o'zini uslublari bor. O'shanga qarab qotirib beriladi. Bu o'sha injiq qandillar turiga kiradi. Turiga kiradi. Sababi razmerlarida, kattaligida va uslubida. Aha, buni ham o'zining xaridorlari bor va buni narxi bor, bor, albatta. Ma'qul. 10 milliondan oshiqroq narx. Men shunaqa insonlar toifasiga kiramanki, qandillarga nisbatan fobiyam bor, qo'rquvim bor. Uxlagan dostimga tushib ketmaydimi yoki yer qimillasa yoki biron-bir nima bo'lsa bu cho'chilib ketmaydim, deb qo'rqaman. Shunaqa mijozlar ham keladi. Bo'ladi, bo'ladi. Bu narsada men nima deya olaman? Misol uchun, ustunovka kelganda, qandilni o'rnatayotganda o'sha moment siz ko'rishingiz kerak jarayonini va ishonch hosil qilishingiz kerak u tushib ketmasligiga. Baribir fobiyasi bor odam bunaqa qandillardan qo'rqadi. Fobiyasi bor odam uchun qanaqa qandil tavsiya qilasiz? Iloji boricha yopishib turadigan. Sizga tepaga yopishib turadigan qandillar. Bu tomonga
yana orqaga qaytamiz. Yo tomonda ko'rgan edim lekin men. Yo'q, o'tamiz. Mana chap tomonga qarasangiz, mana bu qandillarimiz uje vazn jihatdan og'ir emas. Lekin baribir tushib ketish ehtimoli bor-da. Qo'rqaman. Qarang, unda sizga yana tavsiya qiladigan qandillarim mana tepaga yaqinroq turadigan, patologga yaqinroq turadigan qandillar. A, mana bularchi? Bular devor uchun faqat. Aha. Dekorativniy. Mana bu yetarli darajada yorug'lik bermaydi. Yorug'lik bermaydi. Bu uy utsaz davat qilish uchun. A, bu ham o'zimiznikimi, Xitoynikimi yoki? Bu Xitoy mahsuloti. Narxlari qanchadan buni? Qancha atrofida? 600-700 ming atrofida. Bu ham dekoratsiya uchun foydalanadi. Ya'ni xonani chiroyli ochib berish uchun. Yana bir savolim bor sizga. Hozirgi kunda oshxona uchun alohida, bolalar uchun alohida, yoki bo'lmasam, hattoki yuvinish xonasi uchun ham alohida qandillar bor ekan. Albatta. Albatta, har bir xonani o'zini qandili bor. Misol uchun, mana bunaqa toshli qandilni siz yotoqxonaga osmaysiz. Qo'rqaman. Katta toshli qandil bu o'zini xonasi bor, ya'ni mehmonxonaga osiladi aslan, ishlatiladi. Yotoqxonaga misol uchun keladigan bo'lsa, yotoqxonaga ixcham rolistralar ishlatiladi. Chunki yotoqxona dam oladigan xona. O'shanga uyg'unlashtiriladi lustralar. Yana bir savolim bor, yotoqxona qandillarini tanlaganda yorug'likka ahamiyat berish kerakmi yoki sokinroq bo'lishi kerakmi yorug'liklari? Yotoqxonada men tavsiya qilmayman, juda yorug' lustra. Dam olish xonasi bo'lgani. Dam olish xonasi bo'lgani uchun o'tda har doim siz vaqtingizni o'tkazmaysiz, faqat dam olishga. Shuning hisobidan unaqa joy yorug' bo'lishi ham shart emas. Yotoqxona lustrasi. Mana shu qandilga bo'ydan buyon ko'zim tushdi. Xuddi shunaqa mana bo'ynimga taqadigan taqinchog'im bor. Bu qaysi xona uchun? Bu yotoqxonaga to'g'ri keladi. Yotoqxonaga qo'ysiz bo'ladi, koridorlarga qo'ysiz bo'ladi. Restoran yoki ofislar uchun qanaqa qandillarni tavsiya qilasiz? Restoran va ofislar uchun restoranlar uchun strogi variantsiya ham bo'ladi. Mana mana bu qandillar. Ortiqcha detal yo'q umuman. Faqat vazifasi xonani to'ldirib turish va yorug'lik berish. Dekorativni to'ldirib turish. Qarang, men misol uchun ofisga variant berayotganimda uni ham dizayn uslubidan kelib chiqqan holatda variant berishimiz mumkin. Har bitta xonaga men misol uchun men lustra deyishim mumkin, lekin uni uslubiga tushmasligi mumkin. Mashin uchun. Demak, uslub katta ahamiyatga ega. Hattoki rangi ham. Rangi ham. Katta kichikligi ham xonani. Ha, hammasi. Bitta qandil shuncha mashmisha. Qo'yir. Yana bir qandil diqqatimni tortdi. Bu yagona savolim. Bu qandillar qayerga, nima uchun moslashgan? Bular to'xonalarimizga moslashgan yoki-da mana mashinaqa zina joylariga moslashgan. Aha, tushunadim. Abyom jihatdan kattaligi nisbatan. Baland binolarga, katta xonalarga mo'ljallangan. Bularni narxi ancha baland bo'lsa kerak o'ziga o'xshab. Yo'q, unchalik emas. Bular ham bir 5 million atrofida boshlanadi. Aha. Savolim bor. Qandillar haqida. Haqiqatan ham qandillaringiz chiroyli, jozibali. Har bitta sovzini xonaga yoki o'z interyeriga, dekoratsiyasiga moslab tanlanadi. Faqat xavfsizligini qanaqa qilib tanlaymiz? Xavfsizligini bizani montajchilarimiz xonangizni shiftidan kelib chiqqan holatda o'shanga moslab o'rnatib berishadi, mustahkam qilib. Uni xavfsizligidan qo'rqmasangiz ham bo'ladi. Aha, demak bu o'zini og'irligini o'zi ko'tara oladi. Vazniga moslab turib, qotirib berishadi. Vaznidan kelib chiqib, har bitta lustrani o'ziga yarasha vazni bor. O'sha vazndan kelib chiqib, tepaga qotiriladi shiftga. Aha, demak zilzila vaqtida yoki bo'lmasam nimadir bo'lib qolsa, bu o'zini o'zi tushib beradi va tushib ketmaydi. To'k urish ehtimollari bo'ladimi? Bu holatda yo'q, bemalol ushlab ko'rish. Hech qaysi bir qandilingizdan to'k o'tmaydi, to'k urmaydi ya'ni. Bu holatda yo'q, o'tmaydi. Qandilni bemalol ushlaymi? Qizim ham ketdi. Uyda biror bir lampochkaga qo'l tekkisa baqirib ketishardi. To'kuradi, demadi bu. Hattoki issiq ham emas, nega unaqa? Shunaqa ishlab chiqarilganmi? Shunaqa ishlab chiqarilgan. Hamma issiqlik blok pitaniyalari tepa qismida joylashadi. Bu qandil qayerga va nima uchun? Qandilmi bu o'zi? Siz savol berdingiz, yuvinish xonalariga ham qandil ishlatsa bo'ladimi? Bu yuvinish xonasiga. Mos keladigan qandil. Yuvinish xonasiga qandil. Qoyil.
shunchaki lampochka emas, qandil ko'rasizmi? Qanaqa chiroyli. A bucha? Bu bolalar xonasi uchun. Men buni bilasmi, hozir nima deb o'yladim? Yangi yil bayram arafasida archani atrofini bezatganda ishlatiladigan biron bir o'yinchoq deb o'yladim. Lekin bu bolalar xonasi uchun. Lekin bolalar xonasi uchun yana qanaqa qandillarni tavsiya qilasiz? Xavfsiz, tushib ketmaydigan, bolalar borib unda ushab ko'kirmaydigan, bolalarni xavfsizligiga javob bera oladigan qandillarni ko'rsating. Bu yo'l tomonga o'tishimiz mumkin. Bolalar xonasiga mo'ljallangan, qizlarning xonasiga mana bunday qandillarni ishlatishingiz mumkin. Ya'ni bu qandil juda ham nafis, yengil, og'ir emas, xavfli emas. Bilmay etmas ekan, bu qandillar ham xavfsizligiga javob bera oladi o'zingizga. Bundan ham yosh bolalar uchun biron bir qandillar bormi? Ya'ni 2 yosh, 3 yosh ana bo'ladi-ku, shiringina qanaqadir mulk qahramonlari bilan. U qandillarimizni past qismimizda bor. Aha, xo'p. Demak, bu yerdagi qandillarni ko'rgandan keyin pastga uchamiz. Mana shu qandil menga yoqdi. Qanaqadir allambalo qandil. O'ziga yarasha toza va sovuq. Bilmadim, menga mana shunaqa stildagi qandillar yoqadi va bu menimcha xona tanlamasa kerak. Tanlaydimi? Unchalik emas. Buni ko'p xonalarga tushirib olsa bo'ladi. Asnoy qaysi xonaga? Oshxonamizga to'g'ri keladigan qandil hisoblanadi. Ya'ni stol atrofida o'tirganingizda stol tepasiga qo'yiladigan qandil. Shunaqa kompozitsiyada tanlasangiz, uyingizda ko'rinish jihati juda ham o'ziga yarasha bo'ladi. Yorug'likni ham ta'minlab beradi. Bu shunchaki menimcha dekoratsiya. Dekoratsiya. A mana bu nima unda? Bu ham qandil, xo'p tushundim. Lekin bu ham bolalar tugatilmagan qandilmi yoki o'zi shunaqami? Stilistika shunaqa. Bu ham bolalar xonasiga ishlatiladigan qandil. Bolalar xonasi uchun. Endi menga bolalar uchun shu bo'yab so'raganimdek, mulk qahramonlar bor, qanaqadir. 2-3 yosh bolalar uchun, kichkina bolachalar uchun mo'ljallangan qandillaringiz ko'rsating. Bolalarni pastga tushamiz. Bugungi ko'rsatuvimizda qandillarni ko'rganda eng katta qandillarni ham ko'rdik, eng uzunlarini ham, eng kichkinalarini ham. Ammo bilasizmi, butun dunyo bo'ylab eng katta va eng uzun qandillar bor ekan. Keling, mana shu qandillarni birgalikda ko'rsak. Navbatdagi lavha aynan shu haqda. Hammaga salom. Qiziqarli ko'rsatuvimizdagi ajoyib ma'lumotlar davom etadi. Zamon rivojlangani sari uyimizni bezab turuvchi qandillarning turlari ortib bormoqda. Har biri o'ziga yarasha dizayniga ega va biz xohishimizga qaragan holda xonadonimizga mos kelganlarini tanlab olishimiz mumkin. Galdagi tanlagan mavzuyimiz qandillar haqida. Bilasizmi, dunyodagi eng katta qandil Qatarning Doha shahrida joylashgan ekan. Uning o'lchamlari hayratlanarli. Uzunligi 38.5, kengligi esa 12 metr. Og'irligi 18 tonnani tashkil qiladi. Ushbu gigant qandilni yasash uchun 3,5 yil vaqt sarflangan. Bu qandil dunyo bo'yicha katta mashhurlikka erishgan va 2010-yilda Guinness rekordlari kitobiga ham kiritilgan. Qatarga borgan sayyohlar sayohat davomida qandilni tomosha qilish uchun Doha shahriga kelishar ekan. Dunyodagi eng katta qandil haqida bilib oldik. Eng qimmatinichi, eshitganmisiz? Ayni damda bu ma'lumotni ham lavhamiz orqali bo'lishamiz. Dunyodagi eng qimmat qandil Abu Dabida, Sheyx Zayid masjidiga o'rnatilgan. Bu qandil Germaniyada yasalgan oltin barglar va qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan. Sheyx Zayid masjidida ushbu qandillardan naqd 7 ta bor va har birining narxi 545 million dollarni tashkil qiladi. Yuqorida sizlarga dunyodagi eng katta va eng qimmat qandillar haqida ma'lumot berdik. Bolajonlarimiz xonasi uchun bu yerda ko'rishingiz mumkin. Mana qandillarimiz. Aha, bu qandillaringizdan qanaqa? Narxi bularniki ham 2 million, 3 million atrofida. Ajoyib. Kema,
kema shaklidagi qandillar bor ekan. Mana yosh bolalar uchun vertolyotchiklar bor. Vertolyotchik qoyil. Bu bolalar uchun mo'ljallangan qandillar. Bolalar xonasi uchun mo'ljallangan qandillar. Yana bir savol bermoqchi edim. Shunaqa bir mijozlar bo'ladiki, 60-70 yillarni yaxshi ko'radigan va ana o'sha yildagi urfdagi qandillarni xarid qiladigan mijozlar ham bo'ladi. Topsa bo'ladi. Sababi mana ko'rsatishim mumkin. Mana bu misol uchun. Mana mana shu. O'xshatdim. Ha, bunaqa eski o'zimizdan qo'llarimizda ham shunaqa qandillar bo'lardi. Hozir misol urf qaytariladi degan narsa bor. Qaytib kelishi mumkin. Bizda bor, bunaqa ilustrator. Hozirgi kunda o'sha bular aytib o'tgandek, eski urfdagi qandillarimiz, kiyimlarimiz umuman moda olami yana qaytalanyapti va bejizga bu savolni bermadim, sababki onam o'zlari ham modani ortidan quvadigan ayollar va eski qandillarni xohlayotlar hozirgi kunda uyiga, lekin neoklassika eski qandillarni menimcha o'ziga qabul qilmaydi. Yoki qabul qiladimi? Qabul qiladi. Qabul qilmadimi neoklassika? Neoklassika hozirgi kundagi urf-ku. Dizayn uslubidan kelib chiqib, uyg'unlashtirsa bo'ladi. Bu qandillar urfdan chiqdimi yoki hali ham urfdami? Va yana bir savolim, bu qandillar bunaqasigami, bunaqasigami? Qanaqasiga joylashtiriladi? Birinchi savolingiz urfdan chiqdimi yo'qmi? Bu qandillar urfdan chiqmadi. Nimaga bu qandillar osiladi? Xonani balandligi past bo'lishi hisobiga. Biz xonani balandligi past bo'lsa, osma qandil osolmaymiz. Shuni hisobiga mana bunday qandillar osiladi. Kerakli darajada yorug'likni ta'minlab beradi. Ta'minlab beradi, albatta. Albatta ta'minlab beradi. Va bular asosan shift qismiga osiladigan qandillar. 5 million atrofidagi qandil. Bu do'konda ekonom plus, standart hamda lyuks toifadagi qandillar bor ekan. Savolim shundan iboratki, eng qimmat qandilingiz qaysi? Qayerdan keltirilgan? Va u qani? O'rinli savol bo'ldi yana. Qandillarimiz hozircha 5 ta mamlakatdan olib kiriladi. Buni sinfiga ko'proq Xitoy kiradi, chunki Xitoy butun jahon bozorini hozir qamrab olgan mamlakat hisoblanadi ishlab chiqarish bo'yicha. Eng qimmat lustramiz, ya'ni qandilimizga kelinadigan bo'lsa, eng qimmat qandilimiz hozircha 20 milliondan oshiqroq. Demak, bu do'konda yetarli darajada ma'lumotlarni oldik, qandillar bilan tanishdik, narxlari bilan, ular qayerda ishlab chiqarilgan va nima uchun xizmat qiladi, qaysi xona uchun qaysi qandillar mo'ljallanganini hammasini ko'rdik. Bu yerdagi qandillar uchun mo'ljallangan sayohatimiz o'z nihoyasiga yetdi va keyingi sayohatga qarab yo'l olamiz. Ketdik. Bilasizmi, farzandlarimiz uchun hattoki uy sharoitida o'zimiz ham qandil yasasak bo'ladi. Hozirgi lavha aynan shu haqda bo'ladi. Ayni damda sizlarga oddiy qog'ozlar yordamida uy sharoitida yasalgan qandillarni taqdim etamiz. Turli karton qog'ozlar, maxsus detallar yordamida mana shunday yorqin rangli qandillar tayyorlanmoqda. Ulardan uy bezagi, bolalar xonasi uchun foydalanish mumkin. Ha, qilib bo'lmaydigan ishning o'zi yo'q.
sizlarga bir-biridan ajoyib qandillarni tavsiya qildik. Siz ham bemalol uy sharoitida yasab ko'rishingiz mumkin. Otang bozor, onang bozor deganlardek, biz O'rikzordagi Stroymol do'koniga keldik. Bu yerda juda ham ko'p assortimentga ega bo'lgan qandillar bor. Hozir bundan oldingi do'konda ko'rgan bir nechta qandillarimizga ko'zimiz tushdi. Qani bularni ham solishtirib ko'ramiz, narxini, sifatini, qayerdan kelgan, qayerda ishlab chiqarilgan va hozirgi urfdami yoki yo'qmi, shuni hammasini bulardan ham qiziqib topib olamiz. Kim qaraydi bu yoqqa? Manman. Voy, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Do'koningizga xush kelibsizlar. Rahmat. Uyga, xonaga qandil olganik keluvdik. Sizlarni qanaqa stil qiziqtiradi? Masalan, bizda ko'pda stilda modern bor, high-tech, neoklassika, neoklassika bor. Hozirgi uyimda ta'mirlash jarayonlari neoklassikaga yaqinroq bo'lyapti. O'shanga moslashib. Neoklassika bo'lsa, qarang, o'zi bu xonamizda bizda eng ko'p neoklassika ustunlar joylashgan. Mana bu yerda har xil shohliklarimiz bor. Narxlar juda ham qimmat bor. Bu oddiy tosh oli. Qanaqa tosh bu? Buni toshlari shisha aralashgan tosh bo'ladi. Buni 60 tali diametri bor, 80 tali diametri bor, 1 metrlik bor. Undan tashqari avvali ham bor buni. Bu yerda avvali har xili bor. Qanchadan bularingiz narxi? Razmeriga qarab, masalan, bular 1.5 milliondan 2 milliongacha, bular 900 ming atrofida. 1 metrimiz 2 million, 2 milliondan 2.5 milliongacha har xili bor-da. Bu xrustalmi yoki bo'lmasam oddiy shishami? To'g'risiniki. Qarang, men sizga hozir qandil sotuvchi sotadiganlarni sirini ochaman. Hozir meni hamma qandilchilar yomon ko'radi. Lustraga xrustal aralashgan bo'ladi. No 100% xrustalligini biz ham bo'lmaydi. Aralashgan bo'ladi, no 100% emas. Bu nechta ketadi lampochka? Lampochkami? Razmeriga qarab, masalan, mashinakiga 12 tadan ko'p. Ha, bu 1 metr diametrligimiz 1.5 million. Boshqa razmerlari 4 milliongacha уже oshib boraveradi razmerga qarab. Shu katta 1.5 millionmi? Albatta, albatta. Bizda donaga shu bilan birga optimiga ham savdo qilamiz. Brandlarimiz bor. Bu mehmonxona uchun deydik, misol uchun. Yoki bo'lmasam boya oshxonaga yoki yosh bolalar xonasiga qo'ysa ham bo'ladi, dedilar naryodagina. Buni narxi necha pul? Aynan shu razmerdagi 2.5 million. Bu lustramzani gullarini ochib ham qo'ysanglar bo'ladi, yopib ham qo'ysanglar bo'ladi. Xohishga qarab. Otang bozor, onang bozordan bekorga yetishmas ekan. 2.5 million. Shu qandil. Albatta. 15-20 million emas. 2.5 million. Nima toshlari oddiymi yoki bo'lmasam metalli oddiymi? Buni materiali alyumin bo'ladi. Lampochkalari mana ichkarida turadi. Toshlari shu hamma lustralardaki. Qarang, buni narxi. Bunda boshqa ranglari ham bor. Xo'p, buni narxi juda ham arzon-da, biz ko'rgan boshqa do'konlarga nisbatan. Bu to'kirib yormaydimi yoki mamlari chiqib ketmaydimi, chochilib ketmaydimi? Yoki bilmadim, xavfsizligiga javob bera oladimi? Hamma do'kon narxini xohlagancha qo'yadi. Bizani Evertla do'konimizda ko'proq shu obyomga ishlaganimiz uchun, insof bilan sotganimiz uchun kamroq qo'yamiz. Obyom katta sotiladi. Xitoyda ishlab chiqarilgan. Undan ham katta qandilni ko'rib qoldim. Buni toshlari qanaqa? Boshqa bitta do'konda Swarovski toshlaridan foydalangan deyishdi. Xuddi o'sha do'konlaringiz bilan bir xil, chunki hammasi Xitoydan olib kelinadi. Buni masjidlarga ham qo'yishadi, to'yxonalarga qo'yishadi. Hozir Jizzaxga to'yxonaga olib ketishgan. Va buni narxi qanaqa? Shu lustramzan narxi 13-14 million atrofida bo'ladi. 13-14 million atrofida boya bir qavatligini adashmasam 15 million atrofi deyishganida. Bozorda hattoki savdolashish mumkin, kelishtiriladi. Ko'rishib, talashib narxlarni bemalol tursa bo'ladi. Xo'p, demak, neoklassika qandillari bilan tanishdim. Endi menga high-tech stilidagi qandillarni tanishtirasiz va mehmonxona uchun mo'ljallangan qandillarni, oshxona uchun yoki-da bolalar xonasi uchun mo'ljallangan qandillarni ham ko'rsatib o'tsangiz. Mana, masalan, oshxona mehmonxonalarga mos, mana tepamizda oxirgi urfdagi qandillarimizdan biri mana bular LED lampali. Bunga lampochka o'rnatish shart emas. Shunda o'zingizga borib qo'yasiz, ko'p yil davomida mazza qilib ishlataverasiz. Ha, ulasa bo'ldi, ishlaveradi. Ha. 16 lampochka almashtirib yurmaymiz. Yo'q, ichida уже bor. 16 ta shohli mana. Bularning narxi? Aynan ushbu qandilimizning narxi 1 million 200 ming so'm. Xo'p. Oxirgi 3-4 yil ichida aynan mana shu qandil juda urfga kirdi. Bunisi, mana bunisi va shunga o'xshagan
qandillar. Nima deydi buni? Korabl deydimi, kema deydimi, shunaqa. Bularning narxi hozirgi kunda qanaqa? Hammasini yangi kelgan modelga qarab, eskiroq modellar, yangiroq bo'lib, bitsamiki razmerga qarab 500 mingdan 4-5 milliongacha razmer, 1.5 metrli, chunki korabl ko'pincha katta razmerda bo'ladi. Mana bundan ham kattaroq bor, narigi xonalarimizda razmerga qarab almashtiriladi. Mana shu narsani boyadan men so'rayman deb turibman. Operatorlarimiz esladinglar, qora sunoqni ko'rdik. Bu patli yangi kelgan biralarimiz. Ay, ehtiyot bo'ling. Bu qatta ishlab chiqarilgan? Bu hammasi Xitoyda ishlab chiqarilgan. Juda ham sifati zo'r. Ichida LED-lar ham bor. Narxi? Narxi 300 ming so'm. Nech pul? 300 ming so'm. Krupniroq olinglar, hurmatli operatorlarimiz. Narxi 300 ming so'm bo'lgan. Patimiz devorga uchun mo'ljallangan. Qo'polaraman. Xullas narxi 300 ming so'm. Biz boya adashmasam 2 baravar narxda buni ko'rgan edik. Bilasizmi, shunaqa qandirlar bor. Endi buni ham kinolarda ko'rganman. Qarsak chalsangiz yoki bo'lmasam gapirsangiz, biron bir unga gap aytsangiz, u yonadi yoki o'chadi. Shunaqa qandirlar ham bormi rostdan? Bor. Bizada hozirgi kunda pultli high-tech stilidagi qandilimiz bor. Xolasizlar, u boshqa xonamizda ko'rsatishim mumkin. Uni siz yoritqichini kuchaytirib, hamda kamaytirib ishlatsangiz bo'ladi. Lekin ovozli qandillar yo'q. Yoki sizlarda yo'qmi? Hozircha bizda yo'q. Xudo xolasa, agar Xitoyda vistovkalarda ko'rib qolsak, olib kelamiz. Qandillarning turli xillari bor. Bugun bozorda ham biz har xil qandillarni ko'rdik, ammo qo'lda yasalgan hamda to'qilgan qandillar bor ekan. Keling, mana shu qandillarni birgalikda ushbu lavhada ko'rsak. Modomiki bugungi mavzuyimiz qandillar ekan, fonuslarni ham eslamasak bo'lmaydi. Fonus o'zi nima? Fonus qo'lda ko'tarib yuriladigan, ichiga chiroq yoki sham qo'yiladigan, yorug'likni shamol va yong'indan muhofaza qilib turuvchi katta joy maydonlarga o'rnatiladigan chiroq qandillar sirasiga kiradi. Qaysidir ma'noda fonar desak ham bo'ladi. Tarixda ham fonuslardan foydalanishgan. Ayniqsa me'morlikda ko'p qirrali joylarni yoritish maqsadida xizmat qilgan. Hozirda ham fonuslardan dekorativ buyumlar sifatida foydalanishadi. Turli xil tadbirlarda, oqshom marosimlarida kuzatishimiz mumkin. Xitoyliklar bahor bayrami yoki an'anaviy yangi yil tugashi sifatida fonuslar bayramini o'tkazishadi. Aynan shu kunda Xitoy ko'chalari fonuslar bilan bezatiladi. Do'konimizana bu qismi biroz qorong'iroq ekan. Qandillar do'koniga kelgan bo'lsak ham, lekin mana shu yerda bir qandilni ko'rsatib o'tmoqchiman. Diqqatimni tortdi. Mana bu qand. Ha, bu harakat sezsa yoqiladigan qandilimiz. Bu sensor nima? Ha, sensor o'rnatilgan. Qatiga? Yo'q, qatiga mi? Uni bolalarimiz biladi. To'xtang, boshqa narsa bering. Ana tezda shukrotdaligimmi. Xo'p, bu qand voy, bundan ham katta qandillar bor ekan deydi. Buni narxi? Buni narxi 30 million. Katta qandi. To'yxonaga mo'ljallangan. Ha, to'yxonalarga, kafelarga olishadi. Bilishingiz uchun mana men oldida juda ham hashamatli va yaxshi ko'radigan klientlarimiz ham kelib yo'q ketishadi. Yomon xolos. Undan ham katta qand. Voy, bu momqandilli qalaylar. Brilliant yo'qsiz qandilimiz. Brilliant, brilliant. Brilliant deb yig'iladigan xotinlar uchun mana mana shu qandillar tavsiya qilamiz, ayollar uchun. 30-40 million atrofida bu lustra qandillar. Buni qachon qo'yishadi? Buni shu zinalarning yoniga, patologiya baland bo'lgan xonadonlar bor, ular mehmonxonasiga qo'yadi. Xullas, do'koni bu qismidagi qandillar menga ko'proq yoqdi, bilmayman nimaga, bijir-bijirlari borligini hisobiga. Bu qandil qaysi xona uchun mo'ljallangan? Buni hozirgi kunda ko'proq yotoqxonaga olishyapti, shu bilan birga ayollar studiyasiga olishyapti. Go'zallik salonlariga,
yenge tematikchisi bilsangiz, hozir kafelar ochilyapti, o'shatlarga olishyapti. Eng oxirgi kelgan kolleksiyamizdagi lyustra bu. Bularning narxi 3 million atrofida. 3 milliondan 4 milliongacha har xil. Bu yomg'ir tomchilariga o'xshar ekan. Ha, tomchi deyiladi o'zi, shohli tomchimiz. Bu ham 2 million 400 ming atrofida. Bu menimcha mehmonxonaga mo'ljallangan, mehmonlar kutish. Mehmonxona, yotoqxona, buni pastga qarab turgani uchun lampochka xonani ko'proq yoritib beradi. Tok urish ehtimoli bormi yo'qmi, temir ekan deb baribir. Yo'q, bu alyumin, tok urmaydi, bemalol qo'rqmasdan ushasangiz bo'ladi. Ham bu hozir qandilimiz o'chib turibdi, shuning uchun umuman qo'rqmasangiz bo'ladi. Bu qandilam shu boyatganingizdek ayollar studiyasiga yoki biror bir dekorativniy studiyalarga mo'ljallangan menimcha. Dekorni yaxshi ko'radiganlar uchun. Aha, ko'rishingiz mumkin. Aylanda. Atirgullilarimiz ham bor, pushti rangli. Qani u? U boshqa xonamizda. Katta lustrali xonamiz bor, yana bitta. Bizning do'konda o'zi assortimentimiz 5000. 5000 dan ko'p. O'shaning uchun yana boshqa xonamiz bor. U xonamizda buni boshqalari bor. Endi qarang, mana bitta zo'r savol beraman ayollarimizga yoqadigan. Soy chiqtamiz. Soychilikka boramiz. Qandillar ham qisman bo'lsa ham katta ahamiyatga ega bo'ladigan keladigan soychilar uchun. Ana shu soychilarni ko'zini quvontirib, ko'zini o'ymaladigan qandillaringiz qaysi yorug'liklari bilan? Buni ko'proq klassik shohli qandillarni aytaman, chunki ayollarimiz nimagadir vaqt o'tsa o'tadi, lekin bu klassik uslubidagi qandillarimizdan. Mana shu turdagi qandillar ularga ko'proq yoqadi, chunki vaqt o'tsa o'tadi bu lustramizani, lekin nimagadir urfdan chiqmaydi hech qachon. Mehmonga borsak ham ko'pincha qudandali joylarga har doim klassik uslubidagi qandillar olishadi. Bundan qanaqa? Buni razmeriga qarab narx o'zgaraveradi. Mana shu 3 qavatli. 3 milliondan 5 milliongacha bo'ladi. 5 million. 35, 40, 50 million ko'rinadigan qandillaringizni asl narxi eng kami 1.5 milliondan boshlanadi, u yog'i davom etib ketaveradi. Masalan, mana bu qandilni agar men o'zim suratda yoki bo'lsam borib ko'zim bilan ko'rsam 25-30 million atrofi bo'lsa kerak deb o'ylardim, lekin bu yog'i 5 million atrofi. O'tgan safargi ko'rsatuvdan keyin o'sha idish tovoqlarini biz borib hammasini ko'rib kelganimizdan keyin onam idish tovoqlarini almashtirdilar. Mana bu ko'rsatuvdan keyin men aniq bilaman, 7 yoki 8 ta xona bo'lsa, xona bilan qo'shib hisoblaganda emas, mana bo'ynimga qandillarni almashtirish buyuriladi va qo'yiladi. Bu aniq. Tamiz kelinglar. Eng tez sotiladigan lustralarimizdan bittasi. Eng tez sotiladigan bizni odamlarning shunaqa ko'tdami? To'yxonalarga ko'pincha olishadi. U viloyatimiz 12 ta viloyat, to'yxonalar bor, kafelar bor. Nomuncha ko'tdi bu. Umrimda bunaqa lustra ko'rmagan, yili ko'rganman. Ahamiyat bermaganmi? Tepaga qaramagansiz to'yxonalarda. Voy, bunga nechta ketadi bunaqa lampochkada? Ko'p, ko'p, chunki 3 qavat. Mana 1-chi qavati, 2-chi qavat, 3-chi qavat. Qo'tta-qo'tta to'yxonada olsanglar bo'lar ekan, men ko'zim chiqib ketdi. Mana bunaqa, mana bunga voy desam, uni orqasida vaqt turgan ekan o'zi ham. A bu ham to'yxonagami yo bu ham uygami? Bu lekin haqiqatan. Voy, to'yxona, shu kafelarga olishadi, masjidlarga olishadi. Ana qottasi bor. Ana multfilm bor-ku, Jakob multfilm ko'rar ekanman-e. Sohib Jamol va Maxluqda xuddi shunaqa qandil bor. Shag'amli bo'ladi. Endi bu bizda zamonaviy lampochkali shag'amli bo'ladi. Lampochka ham shag'amli. Qo'y. Tantigimda vaysaga chiqdi Maxluq bilan. Demak, qandillar olamiga bo'lgan sayohatimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Bugun juda ham ko'plab qandillar haqida ma'lumot oldik. Qayerda ishlab chiqarilishi, qayerdan yetib kelishi bizga, narxi, qaysi do'konda qanaqa narxligini ham sizlarga solishtirib berdik. Albatta, har bir do'konning o'zining narxi bor. Kimdadir arzon, kimdadir qimmat, kimdadir haqiqiysi, kimdadir oddiysi bo'lishi mumkin. Qaysi birini olish, qaysi birini tanlash yoki qanaqa qandilni xohlashingiz va qo'yishingiz bu o'zingizga bog'liq. Biz shunchaki narxlarni, sifatlarni va sizlarga to'g'ri keladigan do'kon yoki bo'lsa bozorlarni har doim sizlarga taqdim etamiz. Tanlash va xarid qilish o'zingizdan. Xohlasangiz 75 millionlik mana bunday bahaybat qandillarni olishingiz mumkin. Xohlasangiz 75 millionga haytek stildagi kichkinagina qandillarni olishingiz mumkin. Bu o'zingizning xohishingizga, ya'ni o'zingizni didingizga bog'liq. Shaxsan men qandil olish uchun o'zimni shaxsiy fikrim bozorga kelgan bo'lardim, chunki assortiment juda ham katta, talashib, tortishib 10 millionlik qandilni 6-7 millionga bu yerda talashib chiqib ketsangiz ham bo'ladi, savdolashib. Tanlash o'zingizdan, bizni kuzatishda davom eting, biz sizga eng yaxshilarini hali ko'rsatishda davom etamiz. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha.